Allo, assalomu alaykum Ilhom aka. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Sog'liklaringiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Bezovta qilib qo'ymadimmi sizni? Yo'q, bezovta qilib qo'ymadingiz. Xayrli kechlar bo'lsin. Qolaversa, bugungi quvonchli, shodiyona, shukrona kuningiz Alloh taologa banda, payg'ambarimizga suyukli ummat bo'lgan chiroyli yoshingiz qarshi olgan yana bir go'zal bahoringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Minnatdormiz. Alloh taolo umringizni ziyoda aylasin. Hayotingizni har lahzasini baxt ila quvonchlarga to'ldirib bersin deymiz. Ayni soniyalarda tinglayotganingiz sirli tabriknoma loyihasi boshlovchisi Vasilaxon bilan g'oyibona suhbat olib bormoqdasiz. Quvonchli kuningizda yetkazilishi kerak bo'lgan tabriknoma xatlari qo'llarimizga yetib kelgan ekan. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi bir yaqiningiz, qaysi bir hurmatli bo'lgan insoningiz sizni biz orqali qutlamoqchi bo'lganlar? Qo'llarim nozidega. Albatta, bugungi chiroyli kuningizda hamma yaqinlaringiz qutlamoqda. Oila a'zolaringizdan kim bo'lishi mumkin? Ushbu tabriknomaning asosiy muallifi sizni juda ham qattiq yaxshi ko'ruvchi, mehribon bo'lgan, hurmatli ahli ayolingiz Gulnozaxon opa nomidan qabul qilgansiz. Rahmat. Arziysiz, qadrlaysiz hamda ushbu tabriknomaga dadajoningiz Mirzakarim ota, onajoningiz Halimaxon ona, akangiz Bahodir aka, opajoningiz Rahimaxon opa, ukajoningiz Shuhratjon aka, farzandlaringiz Dinara, Behruzjon, Durdonaxonlar hammaligi birgalikda sizni muborakbod etmoqda. Yaxshi, rahmat. Bilan tinglang, ahli ayolingizning siz uchun yuborganlarini o'qib eshitiraman, xo'p? Mayli. Assalomu alaykum, men uchun qadrli, qimmatli bo'lgan aziz, yaqin, hurmatli insonim. Qadri baland, qadrdonim. Suyukli yorim, jufti halolim. Farzandlarimning mehribon bo'lgan dadajonisi. Bugungi quvonchli, shukrona, shodiyona yomingiz muborak bo'lsin. Yaratgan egam sizni doimo o'z panohida asrab avaylasin. Ikki dunyoda ham yuzingizni yorug', martabangizni esa ulug' bilsin. Sog' salomat bo'lib yuring, hech qachon og'rimang, hech qachon xasta bo'lmang deymiz. Kulib turgan ko'zlaringiz, namni yuzlaringiz esa dard va hasrat alamliligini bilmasin. Shu aziz boshingiz omon, tani joningiz sog' bo'lsin. Qaddingiz, qadringiz baland bo'lib, elimizning ardog'ida yaratgan egamning panohida bo'lmoqligingizni istab qolaman. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman, hurmat qilaman va boringizga shukrlarni aytaman. Inshaalloh taala birgalikda qo'sha qarib, baxtli, saodatli hayot kechirib, hojiyona, hojiyona bo'lib yuraylik deyman. Farzandlarimiz rohatini rohatlarda ko'raylik. Sultonim, men siz bilan doimo faxrlanib kelaman. Siz oilamizning ustoni, qo'mondoni, ham qahramonisiz. Ishongan bog'im, suyangan tog'imsiz. Sinovli kunlar kelganda asrab, avaylab turguvchi qalqonimsiz. Ilohim omon bo'ling. Musofir yurtlarda oilam, uyim, joyim, bolam, chaqam deb tinim bilmasdan mehnat qilmoqdasiz. Allohim qilgan barcha mehnatlaringizni, chekkan zahmatlaringizni qadrlasin. Ajru savobini o'zi go'zal qilib bersin. Bugungi ayyomingiz esa yana bir bora muborak bo'lsin. Taqdir menga bergan mukofotisiz. Umr yo'llarimda suyanchiq yo'ldosh. Shukrki baxtiyor yashagaymiz biz, siz bilan hamisha dildosh va sirdosh. Nurdek porlaganim, baxtu kamolim, boringizga shukr, juft halolim. Yaxshi, yomon kunim o'tar siz bilan. Oilam ustuni, faxru g'ururim, qo'rg'onimiz fayzli o'g'il qiz bilan dilda ham, tilda ham to'lgan shukurim. O'tinchim abadiy kulsin ihvolim, boringizga shukr, juft halolim. Dard ketar yelkangiz uzra qo'ysam bosh. Men uchun e'tibor go'llarin tering, biror sabab bilan to'kkanimda yosh, sevinch bera oling, tabassum bering. Kunlari quyoshim, tunda hilolim, boringizga shukr, juft halolim deya hurmatli bo'lgan qadri baland qadrdonlaringiz, ahli ayolingiz o'zining tabriknomasiga yakun yasab qolgan ekan. Rahmat. Marhamat, sizning ham aytmoqchi bo'lgan so'zlaringiz bo'lsa aytib qoldiring, suhbatimiz esdalik uchun yozib olinmoqda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, e'tibor va hurmat uchun rahmat.
Gapirib bersammi sevgim qanday boshlangan, uni deb aytsin ko'zlarim. Dudu yoshlangan, bildim shunda sevgi sirin. Ko'p sirin o'ziga barchasi keyin shundoq tashlangan. Kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Oh kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar, sevishaylik 100 yoshgacha. Kuyib bo'lsinlar, kerakmas molu dunyosi, qursin dunyosi. Sevdim uni tovonimdan boshgacha. Bizni sevgimiz boshqacha, Oh bilib qo'ysinlar, sevishaylik 100 yoshgacha. kuyib bo'lsinlar, kerakmas molu dunyosi, qursin dunyosi. Sevdim uni tovonimdan boshgacha. Yonidan ketkim kelmaydi, rashkim oh yomon. Ko'p yillar birgamiz ammo rashkim qolmaydi hamon. Qizg'onib yonib ketsam eslataman bir so'zni, aytaman yoniga borib qulog'iga shu gapni. Kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Oh kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar, sevishaylik